Gapiring. Gapiring. Nimani gapiring? Gapiring. Mana, hurmatli obunachilar, G'azalkent obyektimiz tugadi, nasib bo'lsa. Ham bolalar tugatdi. Nasib bo'lsa, bugun topshiryapmiz. O'zingiz ko'rib baho beringizlar. Kimda kim shunaqa ish qildirmoqchi bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomerlar qoldiramiz. Hamma ham bombaloq. Qisqa narxda. Sokulimiz metri 10 dollardan, har bitta charxi metriga 2 dollardan qildik. Plintusimiz tepasidagi metri 5 dollardan, pastdagi polimizni kvadratini 9,5 dollardan qildik. Полоса sini metriga 3 dollardan olyapmiz. Kimda kim shunaqa ishlar qildirmoqchi bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar. Nasib bo'lsa, chiroyli tugatib beramiz. Mana ishimiz.